Assalomu alaykum ahli YouTube, assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, assalomu alaykum bizning muxlislar. Borlaringizga shukr. Kelayotgan hayit, Ramazon hayitlari bilan tabriklaymiz chin qalbimizdan. Mana kollektivimizni yosh navxon yigitlari ham bor. Restoran O'zbekcha nomidan mana xohlasa shogirdlar tayyorgarlikda yuribdi. Tak, bugungi tayyorlanadigan ovqatimiz ovqatimizki desert tayyorlamoqchimiz, vipichka. Rulettan rulet pahlava qilamiz. Mazali zo'r, neobichni zo'r cho'tki chiqadi. Bizga kerak bo'ladi, tanishtirib o'tamiz. Jasurbo bitta qatta. Assalomu alaykum deb qo'yadi donlarga. Assalomu alaykum. Biz va video roliklarimiz yoqayotgan bo'lsa, like qo'yishni unutmaymiz. Yangi obunachilar, albatta bizni kuzatishda davom etinglar. Bundan oldingi videolarimizdan bir 30-35 ta videomiz bo'ldi, video roligimiz. Bir qator yaxshilar ochirib, nima desam, birinchidan ko'rib boshlasang, tushunarliroq bo'ladi. Tak, boshlaymi bo'lsa? Tak. Bizga kerak bo'ladi 400 gram un, 1 dona tuxum. Tak. 150 gram yong'oqqa 100 gram shakarni aralashtirib yaxshilab ezib tuyib ya'ni saxrning pudrani addini tuyib turib qo'shib yubordik. Mana bu yerda 150 gram yong'oq bor, 100 gram shakarni tuyilgani bor. Tayyor qilib oldik, chunki bundan keyin xudo xolasa o'z video rolik chiqarmoqchimiz, osh qilib chiqarmoqchimiz. Kommentariyada yozib qoldirilgan lazerli guruchdan osh qilib kanalga joylashingizni iltimos qilib, kommentariyada so'rab qolishgan. Tak. 70 gram 80 gramcha mana silvishni masla eritilgani. 1 dona rezerv litri bu 10 gramlik. Tak, bir osh qoshiq quyamiz uksus, yablochni uksus. Molako. Molako to'planamiz qancha bo'lsa. Tak, molako 200 gram ekan. Bir osh qoshiq masla qo'yamiz. Stop, to'xta, boshqa. Xamir jarayonini boshlaymiz. Bir dona tuxum. Bir osh qoshiq masla. Jasurbek tushunarli bo'lyaptimi senga? Va bir osh qoshiq yablochni uksus. Так, дальше. Сливочное масло. Разрыв литл. Барчанным тусолам зозыр. Хамара біз тайор мана, қадырдонлы. Сутиян хамасын куймадик. Ана. Qolgani qoldi. Chunki un har xil bo'ladi-da. Bo'ldi, buni paketga joylab qo'ysak, keyin qolgan ozmalarni tanishtirib o'tamiz. Nachinkamiz tayyor. I mana bu yerda svishni masla eritayapmiz. Sal ustiga ko'tarilib ketish uchun bu penalarni olib tashlaymiz, buni o'ralgandan keyin tevasiga qo'yamiz. Mana bu yerda sirop tayyorlab olganmiz. 250 gram shakar, 2 stakan suv. И ozgina bir dona limonni so'kini quyib tayyor qilib qo'yganmiz shubi video roligimiz tezlashish uchun. Chunki bundan keyin yana qolgan ishlarimiz bor xudo xolasa. Kanalni kuzatishda davom etinglar. Yoqayotgan bo'lsa like qo'yib, podeshka qilsalaringiz xudo xolasa inshaalloh kunda-kunora yangi video roliklar joylab boramiz restoran O'zbekcha. Kimki bizni boshqa platformalardan kuzatayotgan bo'lsa, YouTube'ga kirib restoran O'zbekcha desalaring, shu bizni kanalimizga obuna bo'lsalaring yangi video roliklar joylab boramiz. Yana bir bor Ramazon hayiti bilan hammalaringni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ishlaringga rivoj, omad, baxt, oilaviy quvonch, samiy g'alamni oila zo'r bo'lsa, ham yo'q zo'r bo'ladi. Tak. Bugunimiz tayyor. Endi hozir ozgina xamirni tindirganimizdan keyin keyingi jarayonlarni ko'rsatib boramiz. Xamirni ikkiga bo'lib oldik, Jasurbek. Tak. 100 gram kraxmal bilan 100 gram unni aralashtirib oldik. Shu yayilishi yaxshi bo'ladi shunda. Ashni sen qahmalar yayib turaveran jastir bo'l. Qo'lingga ehtiyot bo'l. Usti boshlang nima qilib. Bo'ldi, chiroyli qilib somsani xamiriga o'xshatib yayamiz, keyin yaxshiroq tushuntirib olamiz. Tak, qadrdonlar, qadrli muxlislar. Kanalda kuzatishda davom etinglar. Yoqayotgan bo'lsa like, o'zingizdan izohlang bo'lsa albatta kommentariyada qoldiringlar. Xamirni yupqa qilib yayib oldik mana. Yaqinroq olib kelasan. Ana qo'lim ko'rinyapti pashti. Ko'rasizlar? Tak, xamirni hozir 3ga bo'lib olamiz. Bu bizga hozir kerak emas. Xamirni 3ga bo'lib olamiz.
Krahmalli borunluğu için bu yapış olmayıdı bana. Sol turuladı ise soğumaydı. Birisine bana. Hazır bunu. Bu ne gibi böyle olsaydı? Hazır. Kiçiğine yine kınamız. Ruletlerden. Kıyım derecede koymayız. Tak. Tak. Yağlayımız. Kısıçlarımız. Azamat şunu alayım böyle yaptım. Tak. Ben hamasını yağlayalım. O zaman nereden ki yağlayıp çıkalımız. Peçkemizi yok koyalımız. Peçkemizi sev. Oldu yağlandı. Tayyor naçinkemiz var bana. Oldu saçamız bana. Azamat şunları böyle atmaz. Albatta çıralık. Yani. Yongoq bile sahırını pudranı koşulgen, aralaştırı organımız. Ahirge somiyemiz, ahirge yapış gerek. Tak, şu, doldu. Listimiz var, kola listimiz. Bana biskuitli diskimiz. Tak, gitti bana. Oddi. Temirden bugün bir an mesela çok çeyim bulur. Gittim. Oraya yapız. Oraya yapız. Oraya yapız. Ahırı da. Ne korsak çünelim o mura. Buldu bana. Kalil emanet ne? Rulet. Sarımdır alıp gelemiz buldu bana. Meşgulatı pişerdi. Aynı yolu varamız bunu. Qadrli muxlislar, bu universaldir. Arzimagan narsa, universal. Juda ko'p narsa pishirsa bo'ladi, juda ko'p narsa. Juda arzon magazinlar, bilmadinglar mana. Yuqqagina hech narsa bo'lmaydi. Tak. Olamiz. Sal egri qilib qo'yaveramiz. Xuddi mana shu holatda to'ldiramiz hozir. Keyingilarini ham hozir buni azamat chiqib, buni ham ko'rsataylik, tushunarli bo'lish uchun. Şu hayit bayramiga dasturxonlarning ko'rki bo'ladi. Bu ketdi mana, yopishdi. Ketdi. Sal itaramiz bo'ldi mana. Sal bir-biriga suramiz bo'ldi. Ha. Shu holatda to'ldiramiz hozir. Ha, azamatchik, qodir mana, tayyor. Birinci hamırda uğrayıp joyladık. İkinci hamırda uğrayıp joylayalımız şimdi bunge. Jüde olsun. Dedim murakkab joy yok. Krahmalı salışımız sebebi hamır yuuuuk kabı olsaydı bir bölge yapış gitmedi. Zor uşak duradı. Oldu bana. Kadırda onları lisibiz. Oldu bana. Az yine tümle olayımız. Çünkü krahmalı bordu ve sen uzunlu tortladı krahmalı bana. Tak, 250 gram mı 200 gram sürüşü masla yeritti o deyik. Bana. Hem bunu içine sürükegeni yetti, hem üstüge kuyugeni. İlk halatı da. Sirupu biz tayyor. Jitcha shashilib qoldik, boshidek mana yong'oqlar maydalashlari, o'sha jarayonlarcha olmadik, endi bu elementar narsa. Xohlasa bugun, ya'ni kecha ham yangi video rolik qilganmiz, kanalga hali joylaganimiz yo'q. Kech payt g'idda 11:30 12:00larda Botirali dehqonib. Dehqonib Botirali shu ovqat qilaylik, dolma bosma qilaylik, dolma pirojnoy qilaylik deb uyg'otib, g'idda 11:30'larda 12:00'larda ovqat qilganmiz. Video roligimizni bugun kechgacha kanalga joylaymiz, xudo xolasa. Bo'ldi, mana silvishni masalani qo'ydik. Bo'ldi, pechka tayyor. Pishgandan keyin, qizgargandan keyin olib turib, mana bitta addeni siropi biz bor.
Sirotni bir de koyamız. Paxlava mazali zor tayyor bo'ladi. Tak, 20 daqiqa qo'yamiz, azamat. 20 daqiqadan keyin kanalni kuzatamiz. Kanal tuzashda davom etinglar. Yo'q ekan bo'lsa like. Xudoga shukr, mana sizlarning sharofatlaringiz tufayli kanalni bizga obuna sizlar qancha ko'payib qoldi. Qancha o'ssa, xudo xolasa biz ham bizning video roliklarimiz joylanib boradi. Kanalni kuzatishda davom etamiz. Yo'q ekan bo'lsa like. Oradan 18-20 daqiqa o'tdi. Yaqinroq azamatchi. Rulletli baxlavalar tayyor. Baba siropimiz ozgina qaynatib olamiz, o'zi siqiribdi. Azamat shunday bo'lyapti? Dahshat. Mana bu, nimalari ham zo'r. Siropimiz qaynadi mana, suv quyib yuborsak. Bir iki soatga olib qo'yamiz, sal sovuqroq joyga. Nimaga? Biz misol 1 sutka turish kerak o'zi. Minimum 1 sutka turish kerak. Mana shu siropni emadida. Biz hozir bunga vaqtimiz yo'q. Bundan tashqari hozir ishlarimiz bor. Shuning uchun kanalni kuzatib turinglar sizlar. Hozir greta 1 soatdan keyin kesib sizlarga ko'rsatamiz. Hozir muzlatib qo'yilgan sovut qo'yilgan do'stlar. Qadrli muxlislar, mana ruletli paxlava tayyor. Oradan 1,5 soat o'tdi mana. Uje soklarni, serlarini tortib olgan uje mana hali siropi bizni. Hech qanaqa sirop qolmadi. Agar bu 1 sutka tursa, yana ham mazzali zo'r suxariski bo'ladi. Mana, hozir buni sizlarga chiroyli qilib tarelkaga qo'yib ko'rsatamiz. Paxlava ruleti biz tayyor. Mana uje o'rib qoldi. Mana tayyor. Kesib tarelkaga qo'ydik. Azamatchi yaqinroq ko'rib bersangiz. Ichilari bilan mana. Yarki. Bezagi o'zlaringa bog'liq. Saxirni sirop quyganimizdan keyin bir 10 daqiqadan keyin saxir sirop o'ziga tochishni boshlaganda, yong'oqmi, bodammi farqi yo'q, tuyib-tuyib, o'qliqdanmi, juvadanmi, nima sach qo'ysalaring bo'ldi, ustiga qotib qoladi zo'r bo'lib siropi bilan. Siroplar shu desertlarda so'ragan opamiz, Mohidir Usmonova opamiz shu desertlar so'ragan, shirinliklar so'rashgan. Endi mana shu shirinlikka kiradi bu ham. Xudo xolasa Napoleon so'ragan, tez kunlarda Napoleon qilamiz albatta. Qolgan asosiy ovqatlar. Kanalni kuzatayotgan qadrli va qaddi baland qadrdonlar, sog' bo'linglar, ishlaringizga rivoj, kanalni kuzatishda davom etamiz. Mana bugungi desertimiz tayyor. Xudo xolasa kelgusi video, bundan keyin 1-2 soatdan keyin video rolik qilishga harakat qilamiz, osh qilamiz. Lazerda kommentariya bo'yicha hammalaringni yana bir bor muborak hayit ayyomlar chin qalbimizdan tabriklaymiz. Restoran O'zbekcha sog' bo'linglar.